Endi Firavunning tarixini o'qinglar. Qur'ondagi Firavunlar ko'p bo'lgan. Firavun degani bizning tilimizda podsho degan. Qur'ondagi Firavun podsholardan bittasi. Shu badbaxt bir marta bir joyim og'ridi demagan ekan. Na boshi og'rigan, na tishi og'rigan, na qorni og'rigan. 150 yil yashagan deyshadi. Bir marta demagan ekan, hech og'rimagan. Biz nima deymiz? U Xudoning eng yaxshi ko'rgan bandasi deymizmi? U kim u? O'zini Xudoman dedi. Men sizlarni xudoylar, menga sajda qilinglar dedi. Lekin dard chekmadi. Suvda g'arq bo'ldi xolos. Biz nima deymiz? Bu hadisga ko'ra uni jazosini Alloh oxiratga olib qo'ygan. Go'yoki u bu dunyoda rohat qildi, oxiratda unga rohat yo'q. Ana shu uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytibdilarki, qaysi bandasiga yomonlikni ravo ko'rsa, to'liq jazosini berish uchun gunohini qiyomatga qoldiradi. Firavunning ham gunohi va uni jazosi qiyomatga qoldi. Alloh taolo Qur'onda bir qancha sinovlar bilan bandalarni sinash haqida zikr qilgan. O'qirsangiz, qoyil qolib, yanada iymoningiz ziyodalashib ketadi. Men bu oyatni mana shu mehrobda turib, boshqa mehroblarda ham turib bir qancha marta tafsirini aytganman. Alloh Qur'onda nima deydi? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va lanabluwannakum bi shay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Alloh taolo aytayapti: "Ey bandalar, sizlarni bir qancha narsa bilan sinayman. Va lanabluwannakum bi shay'in minal khawf, qo'rqinch bilan sinayman." Shunda aytardik, zohiran qo'rqish ham bitta sinovdir. Lekin bugun ana shu Qur'ondagi qo'rqinch bilan sinash va o'sha sinovga sabr qilsa mukofot nima ekanligini bildik. Bizda qo'rqinch yo'qmi? Birov bilan so'rasak qalbimizdan o'tib ketyapti. Koronavirus emasmikin? Ehsonlarga borsak yonimizda o'tirgan odam deb yo'talib qo'ysa, voy, menga yuqib qolmasmikin? Qo'rqinch bu. Darrov qo'limizni yuvamiz, ularni sepyapmiz, menga yuqib qolmasin. Avtobusga chiqsak qo'rqyapmiz, metroga chiqsak qo'rqyapmiz. Bu hokazo. Qalbimizda qo'rqinch bor. Bu qo'rqinchni Alloh taolo sinov o'laroq yubordi. Lekin bu qo'rqinchga tavakkul bilan, sabr bilan yengsak, inshaalloh Alloh taolo nima dedi? Ulayka alayhim salavatun min robbihim va rahma. Ana o'sha sabr qiluvchilarga, men bergan sinovlarga sabr qilganlarga bashorat berginki, Alloh taolo tomonidan salovat va rahmat bor. Mana bugun inshaalloh qo'limizdan kelguncha ojizona sabr qildik. Sabrimizni evaziga mukofot o'laroq jamoat bo'lib, yana masjidda namoz o'qiyotimiz, yana sizlarga amr ma'ruf qilyapmiz. Sizlar eshityapsizlar, iymoningizga ziyodalik kiryapti va albatta uyga borib bu narsani aytasiz. Mana bugun o'sha xavf nima ekanligini yana bir karra tushundik-ku, Qur'onni mo'jiza ekanligini, to qiyomatgacha insonlar buni haqligini bilaverishini yana bir karra guvoh bo'ldik.